Assalomu alaykum barcha kelayotgan yangi yillar bilan bitta shu videoni oxirigacha ko'ramiz. Oyisini sog'inganlarga sabr tilayman. Bir minut. Aka, qarasak, bu o'ylanib ketyapsiz ekan. Bitta sovg'a qilmoqchimiz sizga, aka. Pul tanlaysizmi, gul tanlaysizmi, aka? Bir yo'l olib boraymi? Aka, qayerga olib bormoqchisiz mana, aka? Onamni oldiga. Ketdi. Keldingiz, aka, qabristonga keldingmi, aka? Onam oldiga. Namoz kelaman. Kutilmagan voqealar. Ko'ngil rohat olmabdi. Onamga borib boqsam, ko'zda nuri qolmabdi. Topibman molu dunyo, ro'mol olib bermabman a. Bir o'tirib choylaringizga shakar qo'shib bermabman a. Eh, onam a, onam a, bu o'g'lingiz ko'r ekan. Uka, qo'lingizni oching, iloy muralarga boring, uka. Uyini ko'rib keling. Allohu akbar.